Assalomu alaykum aziz do'stlar. O'zbekistonlik MMA jangchilarining eng zo'rlaridan biri Nursulton Ro'ziboyev Qirg'izistonda qirg'iz jangchisini mag'lub etib, mana shu joyda bayrog'imizni ko'tarib maqtanaman deb turgan paytida sudyani o'zi uryapganini ko'rishingiz mumkin. Sudya o'zi Nursultonni urib, bayrog'imizni hozir otib yuboradi. Qirg'iz sportchilardan shunchaki mehmondo'stlikni emas, mag'lubiyatni payti kelsa o'sha alamli mag'lubiyatni erkak bo'lib tan olib qo'yishlarini xohlagan bo'lardik. Hozir Nursulton Ro'ziboyev mana shu voqeaga o'z munosabatini bildirib o'tdi. Videoga albatta like bosib qo'ying, kanalimizga obuna bo'ling va ko'rib tomosha qilishingiz mumkin. Boshladik. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Sof savdo internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidir olib ketdilar. Oldingi holatdagi rasmingiz borsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olib ketgan rasm aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodarlar, tojik. Moshvora baroy minoksidir magam, nam 35 baroy rishon dori giribdi. شما میتونین اومده همینجا بیرین اینترنتی صاف سودا توچکارو السلام علیکم همگه قرغستانگی هم السلام علیکم بو ویدیو ابرشینی 18 کن اوگست کن ویف پروفایت تورنیر ده بوگن تلپگه اشکال ده بوگن حالت لرگه تکیشلی برنچی دن سودیه براغمز رو تور یابده سوکین یابده اوزچه ایتاری یابده نمه حق بار بز براغمز irg'itvorishga yo gapirishga so'kinishga nima haqqi bor i bitta o'zimga 1000 kishi talpaga kelyapti uramiz deb boshqa qilamiz deb nima haqqi bor bu mehmon buna qilishga keyin millatni yomoni bo'lmaydi odamni yomoni bo'ladi deyapsizlar xo'p bitta bo'lsa gapirsam bo'ladi ikkita bo'lsa gapirsam bo'ladi 1000 kishini qaysi birini gapiray qorasuvdagi qirg'izistonliklarga tegishli qorasuvdagi qirg'izistonliklarga ashu bo'yda bo'lganlarga Ashkungi bo'yda bo'lganlarga tegishlik bu video obrashenie. Kecha primeferda yozganimni o'zlaringizga kerakli joyini qirqib olgan joyini o'chirib olgansizlar. Qorasuv deb gapirganman, bo'yda bo'lganlar deb gapirganman Ashkuni ham. Sizlar Qirg'iziston deb yozgan joyini gapirib menga jo'natyapsizlar. Har xil kommentariyalar, SMSlar yozyapsizlar. Bunaqa narsalar yozmanglar, bilib konkret hamma yo'g'ini bilib keyin yozinglar. Birinchidan, bayroq urish haqqi yo'q. Ikkinchidan, urushga talbaga haqqi yo'q. Uchinchidan Qirg'izistonda poni aka ukalar, sportsmen o'rtoqlar, oshno g'aynalar hammasi bor. Men ular bilan yaxshiman, zo'rman. Men ularni gapirganim yo'q. Qirg'iziston aholisini poni gapirganim yo'q. Qorasuvda bo'yda bo'lganlarni gapiryapman. Yana qaytaraman. Qorasuvda bo'yda bo'lgan, ash ishkalda bo'lgan gaplarga gapiryapman. Bo'lgan joyga gapiryapman. Bu gaplarning egalari ashlar bo'ladi. Butun Qirg'iziston ahli bo'lmaydi. Meni tushunib bilib bilmasdan yozmanglar unaqa kommentariya. Shu keyin yana nima? Hammaga assalomu alaykum. Rahmat katta. Sog' bo'linglar.